Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, o'rtoqlar. Ko'pchilik savol beryapti, nimaga Saturnni komandangizdan haydadingiz deb. Savolga javob bermoqchiman. Saturn birinchidan bizani komandada emas edi. Чисто bunga поддержка bo'lish uchun mana shu oxirgi musobaqasiga komandamdagi bolalar yordam berdi. Mana shu oxirgi musobaqasiga tayyorlanish uchun. Va Saturnga man trenerlik ham qilgan joyim yo'q. Endi чисто ustozdek ko'radi, gap yo'q, от души. O'zi yomon bola emas, yaxshi bola, lekin jinniliklari ko'p. O'shaning uchun ham bilasizlar, man mana bunaqa piarga, har xil jinnilikka qarshiman. Sportchi namunali bo'lishi kerak, sportchi tarbiyali bo'lishi kerak. Kecha gaplashdim o'zi bilan ham, Og'abek bilan qatnashish to'g'risida, bo'sh qilish to'g'risida. Agar o'zini to'g'rilasa, xarakterini yaxshi bola bo'lsa, har xil mana bunaqa videolar qilib chiqmasa jinniliklar, xudo xohlasa yaxshi bola bo'lsa ko'ramiz.